Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlar bilan qanday qilib Telegram Star sotib olish va Telegram Premium sotib olishda eng arzon usullarini va eng oson usullarini ko'rib chiqamiz o'rtoqlar. Demak, bizga buning uchun TonKeeper ilovasi kerak bo'ladi. TonKeeper hamyonni bilasizlar hamminglar. Xuddi Telegram Wallet hamyonga o'xshagan TonKeeper hamyon bizga kerak bo'ladi. Demak, mana TonKeeper hamyonga kirib oldik. TonKeeper'ga kirganimizda mana bu yerda eng pastida browser bo'limi bor. Şu browser bo'limiga bosamiz o'rtoqlar. Bosganingizda sizda mana bunday ilovalar kelib chiqadi. Bu yerdan biz fragment degan, mana bu fragment degan bo'limni topib olamiz ilovani. Bu fragmentga kiramiz. Kirganingizdan so'ng mana bu yerda sizda shunaqa holat kelib chiqadi va mana bu tepada start bo'limi bor. Ya'ni siz bu yerga birinchi bo'lib connect ton, ya'ni siz TonKeeper ilovasi ulashingiz kerak bo'ladi birinchi navbatda. Demak, biz ulab olamiz. Ulansinmi deyapti. Hamyonni ulashni bosamiz. Bo'ldi o'rtoqlar. Demak, hamyonni ulab oldik. Endi biz Telegram Stars sotib olish uchun mana bu Stars bo'limiga o'tamiz o'rtoqlar. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda Stars bo'limida 50 ta Stars uchun 0.14 ton kerak bo'lar ekan, 75 ta uchun 0.21 ton. Va bizga 500 ta stars olish uchun 1.41 ton kerak bo'lar ekan o'rtoqlar. Demak, biz hozircha 50 ta stars olib ko'ramiz. Bu 50 ta starsga bosasiz, xohlasiz 75 ta olsangiz 75 taga qo'yasiz, 50 ta olsangiz 50 taga qo'yasiz va mana bu yerda username Telegram deb qo'ygan, mana bunga bosamiz va bu yerdan kimga siz agar jo'natmoqchi bo'lsangiz, o'sha insonni username'ini qo'yasiz. Username'ini qo'ysangiz, ya'ni men qo'yaman. Dog'iz savdolar. Va kelib olsak, mana chiqdi. Demak, bizda mana pastga bosganimizda, pastga tushganimizda buy 50 ta Telegram Stars deyapti. Ya'ni sotib olish deyapti. Shu buy tugmasini bosamiz o'rtoqlar va buy stars for back qilamiz. Transaksiya so'raydi 0.14 ton. Buni amalga oshiramiz. Va bo'ldi o'rtoqlar. Demak, biz o'sha Telegram Starsni sotib oldik. Sotib olgan Telegram Starsimiz endi borib tushadi. Endi Premium Telegram uchun Premium sotib olish uchun Premiumga kiramiz mana bu yerdan va Buy Premium for a User birinchida turganda bosamiz va mana 1 yilligi bizda 29 dollar ekan. Ya'ni 5 ta tonu 45 u 48 ton ekan. 6 oyligimiz 16 dollar ekan, 3 oyligimiz 12 dollar ekan. Demak, kimga agar Telegram Premium kerak bo'lsa, bemalol shu yerdan tanlab, mana bu yerga yana o'sha qaysi akkauntingizga oladigan bo'lsangiz, username'ini terib, sabachka qilib, dog'iz savdolar mana bunday qilib gift Telegram Premium qilsangiz, keyin OK deb bossangiz, xuddi haligindagi transaksiyaga o'xshab transaksiyaga olib o'tadi. Bu 3 oyligimiz 2 tonu 22-27 tonga yetib kelar ekan, ya'ni 12 dollar bo'lar ekan dollarda. Eng arzon joyi mana shu yer. Kirib shu joydan Telegramni o'zidan olgandan mana shu joydan olsalaring, ya'ni TonKeeper ilovasini ichidan olsalaring sizlarga arzonga tushadi o'rtoqlar. Kirib shu yerdan bemalol Telegram Stars va Telegram Premiumlarni olishingiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Hammaga bu tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar o'rtoqlar.